Assalomu alaykum, efirda vaziyat 24, dastlab qisqacha tanishing bugun dasturimizda. Toshkentdagi tungi klublardan birining yonida yoshlar o'rtasida janjal yuzaga keldi, natijada 2 kishi halok bo'ldi. 2000 AQSh dollari evaziga o'qishga kiritib qo'yishni va'da qilgan yana bir qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmon qo'lga olindi. Qoradori 2020 tadbirlari gugurt qutisiga qadoqlangan marixuananing muomalaga kiritilishi oldi olindi. Qumqo'rg'onda olib qochilgan Captiva topildi. Yo'l harakati qoidasiga amal qilmay harakatlangan haydovchilar ko'paymoqdami? Sentyabr kuni soat taxminan tongi 6:00 patrul post xizmati xodimlari Yunusobod tumanida joylashgan tungi klublardan birining oldida bir necha fuqarolar janjallashayotgani haqida ma'lumot olishdi. Hodisa joyiga yetib kelgan xodimlar 4 nafar fuqarolar o'tkir tig'li jismdan jarohat olganliklarini ko'rishadi. 18 yoshli fuqaro voqea joyida olgan tan jarohatlari tufayli vafot etadi. Qolgan 3 nafar yigit zudlik bilan kasalxonaga yetkazildi. Tibbiy yordam ko'rsatilishiga qaramasdan 23 yoshli Daniel ham kasalxonada vafot etdi. Ma'lum bo'lishicha, janjal ikki guruh yoshlar o'rtasida kelib chiqqan. Birinchi guruh 8 nafardan iborat fuqarolar Gorod nomli tungi klub yonida bo'lishgan va ikkinchi guruh 5 nafardan iborat yoshlar tungi klubdan chiqishgan paytda birinchi guruhdagi qizning ikkinchi guruhdagi yigitlarga aytgan gaplari yoqmagan va o'zaro janjal boshlangan. Janjal davomida Sanjar ismli shaxs pichoq bilan 4 nafar boshqa janjal ishtirokchilariga tan jarohati yetkazgan. Karantin qoidalarini yumshatilishi xavf ortda qoldi degani emas. Tibbiy niqoblardan foydalanish va sanitariya qoidalariga rioya etilishi kerakligi ta'kidlanayotgani bu faqatgina fuqarolarimizning xavfsizligini o'ylab qilinayotgan amaliy ishlardan biri hisoblanadi. Ammo tungi klub rahbarlari hududiy profilaktika inspektorining bir necha marotaba ogohlantirishiga qaramasdan yashirin ravishda faoliyat yuritib kelishgan. Ushbu g'orot tungi klubiga ikki yoqlama ko'tarish moslamasi, ya'ni lift o'rnatilgan bo'lib, uning zinapoya orqali g'orot tungi klubiga kirish imkoniyati mavjud emas. Hozir mana o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Ushbu ikki yoqlama ko'tarish moslamasi, ya'ni lift faqatgina lift orqali chiqishi ta'minlangan g'orot tungi klubiga. Ichkarida ya'ni shu video kuzatuv moslamasini kuzatib o'tirgan operator xodimi kuzatuv moslamasida ya'ni o'zini doimiy mijozini tanigandan so'nggina liftni, ya'ni o'sha ko'tarish moslamasini ishlatadi. Qolgan vaqt ichki ishlar xodimlarining kirishini chegaralab qo'yilgan. Ushbu ko'tarish moslamasi ikki yoqlama eshikka mo'ljallangan bo'lib, tungi klubni kirish qismini kirishga ta'minlaydi. Biz men tomonidan ish yurituvchisiga ogohlantirish xatlari barcha qavatlarga va ko'tarilish liftlarga o'rnatilgan tanishganlik yuzasidan imzo chekib qo'ygan. Bizda umrlari uchoshka bo'lib keldi. Ogohlantirdi, undan ogohlantirgan. Kelib ketgandan keyin yana ochdik biz. Yashirinchoq eshiklarni yopib, mehmonlar o'tirdi, ketdi. Uju ko'chaga chiqqanda shu bir-biri bilan o'zaro janjallashib ketdi. Pichoqbozlik bo'lib ikki kishini o'ldirib qo'ydi. Baribir men ham o'zimni aybdor deb hisoblayman. Uchuvchi kelib ogohlantirib yop deganda yopmagan yopmadim. Yopganimda balki shu holat bo'lmasdi. Ikki kishi o'lib ketmasdi. Я сожалею о том, что так произошло. Men hozir o'zimni ham bu holatda aybdor deb hisoblamoqdaman. Agar profilaktika inspektorlarining aytganini qilib, o'z vaqtida tungi klubni yopganimda, karantin qoidalarini buzmaganimda bu holat kelib chiqmagan bo'lar edi. 2 nafar tungi klub rahbariga nisbatan Yunusobod tumani ma'muriy ishlar bo'yicha sudi tomonidan 5 sutka ma'muriy qamoq ko'rinishidagi jazo tayinlandi. Yunusobod tumanida joylashgan 53-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tgan hodisa yuzasidan muhokama o'tkazilib, ushbu holatning sabablari va uning xunuk oqibatlari natijalari haqida aytib o'tildi. So'zga chiqqanlar poytaxtimiz hududida bu kabi holatlarning yoshlar o'rtasida sodir etilayotgani, aynan yoshlar tarbiyasiga katta e'tibor berilishi kerakligi, mahalla va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari o'zaro hamkorlikda bu boradagi ishlarni yanada kuchaytirish kerakligini, eng asosiysi yoshlar ongiga mudhish oqibatlarga olib kelayotgan pichoq bilan tan jarohati yetkazish holatlari va uning huquqiy oqibatlarini tushuntirib berish hamda o'zaro muammolarda pichoq yechim bo'la olmasligini tushuntirish kerakligini aytib o'tishdi. O'z navbatida janjal ishtirokchilari ham o'zlarining pushaymonliklarini bildirib o'tishdi. O'sha kuni qanaqadir bir komandalar o'qishga kirgan xabarni eshitib xursandchilikdan
Vicdanınız kaynalar mı? Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan holat yuzasidan Sanjar ismli shaxs ushlanib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi, ya'ni qasddan odam o'ldirish moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Janjalning boshqa qatnashchilari 18 yoshli Sardor va 23 yoshli Rahmatullaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi bezorilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hurmatli ota-onalar, sizlarga murojaat qilar ekanmiz. Farzandingiz tarbiyasi bilan hozirdan jiddiy shug'ullanmasangiz, siz yoki farzandingiz yuqorida ko'rsatib o'tilgan holatlarga tushib qolmasligiga hech kim kafolat bera olmaydi.